Assalomu alaykum hammaga. Mana bir моста pritsepimiz tayyor bo'ldi. Aka, adres qayerda? Surxondaryo viloyati, Qumqo'rg'on tumani. Surxondaryo viloyati, Qumqo'rg'on tumanidan, ha? Pritsep ma'qul bo'ldimi? Ma'qul bo'ldi. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Narx navodan ko'nglim to'q. Mana bir укрыпка, ikki укрыпка qilib yasab berdik. Решёткасы olinib qo'yiladigan. Mana bunaqa narsalari bor ekan. Шаровой lar o'zlari olib kelib qo'yib berdik. Mana 75 Surxondaryoni mashinasi. Bir укрыпка, ikki укрып. Швеллер da лассетный balon, amortizator, ресор bo'ladi. Решёткasini olinib qo'yiladigan qilib universal qilib yasab berdik. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboyda. Bu yoqdan kelishi Unzot Manzotda o'tgandan katta trassani ustida. Mana shu yerda telefon nomerlarimiz bor, Telegram, WhatsApp bo'ladi. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar. Har xil turda yasab beraveramiz. Ha, Surxondaryolik akamga taxlab berdik. Ketyaptilar hozir. 2025-yil. Bitta like bosib qo'ysangizlar, ko'proq odam ko'radi.